Kokos yog'i va limon aralashmasini sarg'aygan yoki oqargan sochlaringizga surtsangiz, sochlaringiz asl rangiga qaytishi haqida bilasizmi? Sochlarimizning rangi soch tolalarining folikulalarda joylashgan rang beruvchi pigmentlarga bog'liq bo'lib, yosh o'tgan sayin bu rang beruvchi pigment hujayralari xalob bo'lib boradi yoki ularning faoliyati susayib boradi. Pigmentlar faoliyatining pasayishi yoki to'xtashi oqibatida esa sochlarimiz avvaliga sarg'ayib, keyin oq rangga kira boshlaydi. Lekin so'nggi paytlarda ekologiya sababmi yoki tabiatda mavjud boshqa unsurlar sababmi ko'pchiligimizning soch tolalari yosh bo'lishimizga qaramasdan erta oqarib ketish hollari ham juda ko'p kuzatilmoqda. Shunday ekan, hozir biz sizlarga tavsiya qilmoqchi bo'lgan niqobimiz soch tolalaringizning folikulalarini himoya qilib, bosh teringizni oziqlantiruvchi eng ajoyib vositalardan biri hisoblanadi. Bu muolajadan keyin oqargan soch tolalaringiz kulrang tus ola boshlaydi. Natijada esa juda qisqa muddat ichida barcha oq sochlar kulrang rangga kiradi. Bundan tashqari soch to'kilishi ham gormonlar disbalansi, gipotireoz, gipertireoz, oziq moddalar yetishmasligidan va ximioterapiya va boshqalar natijasidan kelib chiqadigan kasallik bo'lib hisoblanadi. Bu sharoitda ham limon va kokos yog'i aralashmasidan tayyorlanadigan bu niqobimiz to'kilishni to'xtatishga ham juda katta yordam beradi. Kokos yog'i mikroblarga qarshi ta'sir kuchiga ega bo'lib, tarkibi laurin va yog' kislotasi zanjirlardan tashkil topgan bo'ladi. Bu zanjirimiz esa o'z navbatida soch tolalarini mustahkamlab, sog'lom qilib rang berish ta'siriga egadir. Bundan tashqari kokos yog'i antioksidant ta'siriga ega bo'lib, pigment hujayralarini oqsil moddalar bilan oziqlantiradi va ularning xalob bo'lishining oldini oladi. Limon sharbati esa oq sochlar paydo bo'lishining oldini olib, sochlarni B, C vitaminlar bilan boyitib, oziqlantirib boradi. Bu niqobimizni tayyorlashda 3 choy qoshiq limon sharbati va 50 mg kokos yog'i kerak bo'ladi xolos. Limon sharbatiga kokos yog'ini aralashtirib, soch tolalariga va bosh terisiga massaj qilib surtiladi va 1 soat mobaynida ushlab turiladi. Undan keyin sochlaringizni yuvib tashlaysiz. Muolajani haftasiga 1 marta takrorlab tursangiz, juda qisqa muddat ichida oq rangli sochlaringiz kulrang rangga kirganiga guvoh bo'lasiz. Ma'lumotlarimiz sizga ma'qul bo'lgan bo'lsa like, ma'qul bo'lmagan bo'lsa dislike tugmasini bosib qo'yishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.